Biz yashayotgan olam gohida xavfli, gohida tinch hisoblanadi. Uning, ya'ni dunyoimizning tinchligini oramizdagi yomonlikka qodir insonlar buzadi. U insonlar ma'lum muddat yoki umrbod jamiyat uchun xavfli hisoblanadi. Qamoqxonalar ana shunday shafqatsiz shaxslarni, ya'ni jinoyatchilarni saqlashga, tarbiyalashga moslab barpo etilgan muassasalardir. Demak, biz hozir yer yuzidagi eng beshafqat qamoqxonalar to'g'risida so'z yuritamiz. Карандиру. Ushbu qamoqxona Braziliyada joylashgan. U sayyoramizdagi eng beshafqat qamoqxona hisoblanadi. Карандируда 1992-yil 102-ta mahbus olamdan o'tgan. Shunisi qo'rqinchliki, ushbu hibsxonadagi har 5ta mahbusdan bittasi OIDSga chalingan. Bundan tashqari mahbuslarga qilinayotgan noinsoniy muomala ham bu yerda saqlanayotganlarning o'z joniga qasd qilishiga olib kelmoqda. Tadmor. Harbiy jinoyatchilar, terroristlar va siyosiy mahbuslar saqlanadigan ushbu muassasa Suriyada barpo etilgan bo'lib, u ommaviy axborot vositalari tomonidan yerdagi dozaq deya e'tirof etilgan. 1980-yilda mahbuslar qo'zg'alonidan keyin bu yerda vahshiyona qirg'inbarot jang bo'ldi. 2001-yil esa hibsxona rasman faoliyatini to'xtatdi. 2011-yilga kelib esa Tadmor qamoqxonasi yana ish boshladi. Diyarbakir. Diyarbakir Kichik Osiyo, aniqrog'i Turkiya davlatiga qarashli eng qattiq rejimga moslashgan qamoqxonadir. U boshqa bunday muassasalardan shunisi bilan farq qiladiki, unda katta yoshdagi mahbuslar bilan bir qatorda umrbod qamoq jazosiga hukm etilgan yosh bolalar ham saqlanadi. 1996-yilgi mahkumlar qo'zg'alonida 10 kishi otib tashlangan va 23 kishi og'ir tan jarohat olgan. Santé. Fransiya poytaxti Parijda joylashgan La Santé hibsxonasi mustahkamligi va o'ta qattiq tarbiya va tartibliligi bilan boshqa qamoqxonalardan ajralib turadi. Romantika shahri va Fransiya poytaxti, ya'ni Parijda qad ko'targan ushbu qamoqxonada mahkumlar kamerasidan kuniga atigi 4 soat tashqariga chiqariladi. Ular deyarli quyoshni ko'rishmaydi. Gitarama. Ruandada joylashgan bu qamoqxona infeksion kasalliklar ko'pligi va mahkumlarga joy eng torligi bilan taniqlidir. Bu yerda 500 ta mahbus saqlanadigan katta kameralarga 6000 ta mahbus joylashtiriladi. Bu esa ularni faqat tik oyoqda yurishga majbur qiladi. Asosiysi shundaki, ushbu qamoqxonada tibbiy yordam deyarli ko'rsatilmaydi. Sabaneta. Venesuelada bu hibsxona o'lim ko'p qayd etiladigan qamoqxonalardan sanaladi. U yerda bir vaqtning o'zida 15 ming kishi saqlanishi kerak, ammo 25 ming ta mahbus qo'riqlanadi. Sabanetada 150 ta mahbusga bitta askar qorovullik qiladi. 1994-yil qochish uchun mahkumlar qo'zg'aloni boshlanganda 108 ta, 1995-yil esa 196 ta mahbus vafot etgan bo'lsa, 624 tasi og'ir tan jarohat olgan. Alcatraz. Nomi jahonga mashhur Alcatraz AQShda San-Fransiskoda joylashgan. U eng qo'rqinchliligi va askarlarning mahkumlarga vahshiyona muomalasi bilan dunyoga tanilgan qamoqxonalardandir. Bu yerda Amerika tarixidagi eng vahshiy va eng xavfli jinoyatchilar saqlangan. 1946-yilda Alcatrazda mahbuslarning ommaviy qochishga urinishi bo'lgan. 1963-yilda esa Alcatraz AQSh hukumati tomonidan rasman yopilgan. Bunga sabab qilib esa davlat byudjetidan bu muassasa uchun haddan tashqari ko'p pul sarf bo'layotgani ko'rsatilgan. Hozirgi kunda Alcatraz muzey qamoqxona hisoblanadi. San Quentin. 1852-yilda asos solingan mazkur hibsxona Kaliforniyada joylashgan bo'lib, undagi sharoit yuqorida aytib o'tilgan barcha qamoqxonalardan tubdan farq qiladi. San Quentinda barcha kameralarda maxsus gaz yuboriladigan tirqichlar mavjud. Qamoqxona ma'muriyatining so'ziga qaraganda, ushbu tirqichlardan gaz faqat infeksiya tarqalganda yuborilar ekan. Qochishga harakat hamma qamoqxonalarda bo'lgani kabi, bu yerda ham bo'lgan. 2006-yilgi ushbu mahkumlar qo'zg'alonida 108 ta mahbus og'ir tan jarohati olgan bo'lsa, 2 tasi vafot etgan. Rikers. Dunyo iqtisodiyotida muhim o'rin tutuvchi Nyu-York
Bronx'da joylashgan bu hibsxonaga AQSh hukumatı yiliga 800 milyon dollar sarflaydi. O'zining qat'iy rejimi sababli jinoyatchilarda qo'rquv uyg'otadigan bu qamoqxonada mahbuslar bir-biri bilan juda kam gaplashadi. Bu esa ularni hech narsani muhokama eta olmasliklarini ta'minlaydi. Turgan gapki, qochishga harakat yo'q. Bank Van. Bank Van qamoqxonasi Bangkokdan 11 km uzoqlikda joylashgan. Tailandda Bangkok Hilton nomi bilan mashhur bu hibsxona shu nom bilan ataluvchi mehmonxonadan keskin farq qiladi. Dastlabki 3 oy davomida, ya'ni karantin davrida mahbuslar oyog'ida hamisha zanjir bo'ladi. Mahkumlar bu yerda juda tor va nam, ifloslangan havo bilan to'lgan kameralarda saqlanadi.